Kim, zo'rmi? Zo'r, aka. To'liq nafas qilyaptimi endi? Dahshat, aka. Rahmat kattakon. Идеально. Burun to'sig'ingiz to'g'ri turibdi. Chanoqlar kichraygan, nafas yo'li zo'r ochilib turibdi. Endi maksimum burundan nafas oling endi. Maksimum. Zo'r. Dahshat, aka. Tashlaymiz. Rahmat Sog' bo'ling, o'zingiz kattakon. ehtiyot qiling. Umringiz uzoq bo'lsin, aka. Bemorimiz 38 yoshdalar. Mana bir hafta oldin burun bitishiga shikoyat qilib kelganlar. Tekshirib ko'rilganda burun to'sig'i keskin o'ng tomon qiyshayganligi va past chanoqlar kattalashib ketgani aniqlandi. Bitta etapda burun to'sig'ini to'g'rilash va chanoqlar hajmi kichraytirish amaliyotini bajardik. Splint olindi, burun ichi tozalandi. Juda ham ideal holatda. Burun to'sig'i ham to'g'ri, chanoqlar kichraygan. Nafas olishni hozir o'zinglar ko'rdinglar, reaksiyalarini, maza qilib nafas olaman deyaptilar. Inshaalloh bemorimizni nafaslari bemalol bo'ladi bu yog'iga va bosh og'riqdan xalos bo'ladi. Kuningiz xayrli bo'lsin, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting.